Jinoyat kodeksining 165-moddasi tovlamachilikka jazo belgilaydi. Mazkur jinoyat quyidagi holatda ifodalanadi, ya'ni jabrlanuvchiga yoki uning yaqin qarindoshiga zo'rlik ishlatish, mulkiga shikast yetkazish yoki uni nobud qilish, yoxud jabrlanuvchining axborot resursini yo'q qilish, o'zgartirish, egallab olish yoki to'sib qo'yish yoki jabrlanuvchi uchun sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish, uni sharmanda qiladigan uydirmalar tarqatish bilan qo'rqitib, o'zgadan mulkni yoki mulkiy huquqni topshirishni, mulkiy manfaatlar berishni yoxud mulkiy yo'sindagi harakatlar sodir etishni talab qilish yoxud jabrlanuvchini o'zining mulkini yoki mulkka bo'lgan huquqini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yish. Joriy yilning 13-aprel kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan hamkorlikdagi tadbirda ana shunday jinoyat fosh qilindi. Ma'lum bo'lishicha, 2000-yilda tug'ilgan Qo'qon shahrida yashovchi mana bu shaxs o'z tanishining sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish, uni sharmanda qilish bilan qo'rqitib, undan 10 ming AQSh dollarini talab qilib kelgan. O'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida Qo'qon shahar G'oziyog'liq mahallasida gumonlanuvchi talab qilingan 10 ming AQSh dollarini olgan vaqtida qo'lga olindi. Hozirda holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 165-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Mamlakatimizda qonun ustuvor, jazo muqarrar. Ogoh bo'ling.